Samsung marhamat mana. Mana o. Qani chin ochchi? Mana somsamiz va nihoyat pishdi. Bu 3 to'la go'sht. Qani marhamat somsaga. Bollar jamoa-jam bugun somsa pishirib bir Navruz bayramida. Navruz bayramiga yig'ilishib hammamiz o'tiribmiz mana xudo xolasa. Somsani yeyapmiz mana. Shukrlarga loyim islomi yetib bosh nasib qilsin hammamizga. Bir bayram qildik-da bugun. To'g'ri men o'zim olmayapman yo'qmi? Bo'ling olmayapti. O'zim bo'lyapman. O'zing yeting. Oo, ana. Dahshatmikan? Dahshat. Oo. Nima qilasan? Betiga yozib qo'yishim kerak. Sen 15 sekundlik video olavermadi. Hozir